Kutuzov komandorligi ostidagi 50 ming kishilik rus qo'shini Napoleonga qarshi harakat qilish uchun Avstriya tuprog'iga kirib bordi. Kamina baxt qaromak bo'laman. 40 ming kishi halok bo'lib, ittifoqchimizning armiyasi nesnobud bo'lsa-yu, siz hazil mazaq qilib o'tirsangiz. Jang boshlanishdan oldin eng zarurroq narsa yaxshilab uxlab olishdir. Olamga mashhur asarning davomli namoyishi. Ana boshlandi. Lev Tolstoy qalamiga mansub Urush va tinchlik romani asosida. Yaxshilab qarang. Tamam bo'ldi, birodarlar. Qo'yvarmayman, qo'yvarmayman, qo'yvarmayman. Xayrlashdik. Boramdi. Dushanbadan jumagacha 19:30 da Madaniyat va Ma'rifat kanalida.